Salom do'stlar, agarda kanalimizga yangi bo'lsangiz, podpisatsiya hamda like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Qo'ng'iroqcha tugmasi ham yodingizdan chiqmasin. Eslatma uchun uzr so'raymiz. Endi oxirgi YouTube telekanalida men gapirganimdan keyin juda ko'p savollar keldi. Endi shu savollarga Bahola Qodir qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qilaman. Shunaqa bir savol keldi, mani pushtim kuyib ketgan. Va buni davosi bormi? Endi pushti kuyib ketgan degan ma'no o'zi bu xalq ichidagi gap bo'lib, bunda olib qaraganda menimcha o'sha erkaklarni tuxumida urug'i yetishib chiqarmasligi sabab bo'lsa kerak degan man shunaqa deb tushundim man bu haligi savol anaqa kelishidan. Endi erkaklarni tuxumida urug'i yetishmasligini asosan buni ikki xil bo'ladi. Yo tug'ma holat bo'ladi yoki keyinchalik bo'lgan holat bo'ladi. Avvalambor buni ajratib olish kerak. Qaysi biri bu yerda? Endi bunaqa paytda masalan shunaqa bir holatlar bo'ladiki, ya'ni tuxum umuman urug' ishlab chiqarmasligi mumkin yoki ishlab chiqarayotgani qayerdadir o'tmasdan qolib ketayotgan bo'lishi mumkin urug' yo'llarida. Avvalambor mana shuni ajratib olish kerak. Endi buni ajratib olish uchun o'sha har xil bizada haligi laboratoriya tashxis usullari bu yerda bizga yordam beradi. Ultratovush to'lqini orqali tekshirish bizga yordam beradi. Va mahliyo. Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yaman hali. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Osib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozimoqchimisiz? 100% kafolat bilan sog'savdo.ru'ni tavsiya qilamiz. Lekin bir narsa aniqki, nomi shayton. Endi hozir vspomogatelniy reproduktologiya degan narsamiz bor, ya'ni sunniy urug'lantirish degan ma'noda. Agarda o'sha avvalambor o'sha aniq bir tasqish qo'yilib, tuxum ishlab chiqaryotgani aniq bo'lsa, unda bir o'sha tuxumni o'zidan urug'i olib, buni sunniy usulda urug'lantirish mumkin bunaqa holatda. Endi agar mabodo tuxumda umuman yetishib chiqmayotgan bo'lsa, tuxum ya'ni kichkina rivojlanmasdan qolib ketgan bo'lsa, unda bizda bir ikkita shu analizlarimiz bor, tahlillarimiz, bu bizga prognoz beradi oldindan. Umuman o'zi bu bemor bilan shug'ullanish kerakmi yoki bunaqa holatda davolash befoydami? Endi buni hammasini o'sha bir tekshirishdan o'tgandan keyingina aniq bir xulosa berishimiz mumkin. Ajoyib imkoniyat. Agarda siz onlayn konsultatsiyada ushbu vrach bilan suhbatlashishni istasangiz, o'zingizda yuz berayotgan muammolarga yechim topishni istasangiz, ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki Telegram orqali yozishingiz ham mumkin. Assalomu alaykum barchaga. Mana o'rtoqlar, mana yaqindagina Instagram profilimga Al-Hadaya kapsulalarini tavsiyasini joylashtirgandim va oradan mana bir oy vaqt o'tdi. Juda ham ko'pchilikda savollar tug'ildi. Qanaqa ekan, foydasini sezdingizmi? Nimaga so'nggi paytlarda faqat sport zallarida reklama qilishyapti? Faqat sportmenlarga chiqarilganmi? Yo'q, o'rtoqlar. Ushbu Al-Hadayadan har qanaqa inson iste'mol qilishi mumkin, hatto yosh bolalar ham dozasiga qarab iste'mol qilishadi. Shaxsan men va ota-onam ham ushbu Al-Hadayadan iste'mol qilamiz. Immunitetni ko'taruvchi, organizmdagi har qanday a'zolar faoliyatini yaxshilashi, yurak faoliyatini yaxshilashi, qon bosimini normada ushlab turishi bizga juda ham qo'l keladi. Davleniyasi bor insonlarga ham men Al-Hadayani tavsiya qilaman. Shaxsan meni har doim Al-Hadaya yonimda. Sizlarga ham tavsiya qilaman.